Yaxshimisizlar, charchamayapsizlar. Qanday jo'ra? Yaxshimisizlar? Endi Portugaliyaga keldim. Bolaga qarab turing, qizlar bilan o'ynab kelaylik. Ketdik. Nima yeysan qizim? Nima yeysan qizim? Nima injiqlik qilyapti bu? Kashasi pishmadimi deyman-da. Ayo, bir tish chiqyapti. Menikida ham shunaqa bo'lgan. Ha, yo'q, qornidan bo'lsa ham mana shunaqa bo'ladi. Ha, yo'q, qornidan bo'lsa, bu glitsemni keltirib olsa bo'ladi. Kirsovun bilan ham kelmadi lekin. Yo'q, kirsovni, ana qo'ymang. Yo'q, bitta andoqasi bor, pufakcha. O'shaning kirgisi damini chiqarib yuboradi. Yig'lama qizim. Multik ko'rsatma bolaga. Nimaga? Hozir hamma autizm mana shundan kelib chiqyapti ekan. Yo'q, autizm bundan bo'lmaydi. Privkadan bo'ladi u. Bo'lmagan gap. Privkan vaqtida olish kerak. Bo'lmasa bola ko'p kasal bo'lib qoladi. Onasini yemsin, hech qanaqa kasal bo'lmaydi. Tabiiyda bu sut bari. Lekin onasi hamma narsaga davo deydi-ku. Hech kim qo'shimcha bermayaptimi? Yo'q, biz qo'shimcha onasini yemdiryapman. Onasini yemayapti. Ha, zo'r. To'si bo'ldingmi? Buni sunnat qildirmadingmi hali? Yo'q, kichkina hali. Hozir qildirish kerak. Katta bo'lgandan keyin travma bo'lar ekan. Bo'lmaydi, mana bu. Hozir men to'stirib chiqay. Salfetka bormi ichkarida? Bilasiz, detskiyda qiradi ko'tini. Voy, bo'yningizdagi nima qilyapti? Voy, конечно, maniki ham brilliant. Voy, qaratli maniki. To'xtang, mana bu toshlilar ko'p u. Hozir moda emas toshlilar. Hozir yangi olganman. Bolangga nima toshgan? Issiqlikmi deyman-da shu. Ha, yo'q, bu issiqlik emas. Berayotgan kashangiz bitta tekshir, mana shunga tushmagan aniq. Yo'q. Yoki onasi netonasi yeb qo'ygan. Ya, bu allergiya. Kiyimlarni nimada yuyapsizlar? Dish kirsovunda yuyamiz. Kirsovunda? Jinnimisan sen? Bavida yuyinglar, umuman allergiya chaqirmaydi. Mana kiyimlardagi hamma dog'larni ketkizadi. Biz poli bavida yuvamiz. Yo'q-a? Tug'ilgan kun qanday o'tdi? Gapirmang oyijon, nimasini aytasiz? Tug'ilgan kunga bola bilan borish umuman bo'lmas ekan. O'tirganda ham qilmadi. Rosa charchab ketdim. Sen qanday o'tirding? Yaxshi o'tirdingmi? Men maza qildim. Rosa o'ynadim, kayf qildim. Xullas zo'r maza dam oldim, lekin zo'r bo'ldi. Bugun jarima maydoniga kimni tiqdim bilasanmi? Kimni? Yulduz Usmonovani. Rostdan. To'yimizga borar ekan. Ha, Bobur aka, dadamiz bilan ko'rishmoqchilar. Bo'ldi, ko'rishaveramiz. Lekin taniyman-ku, rasmiymi? Bor. Shundan dadangmi? Komandir hujjatini bering, men shoshib Aka, turibman. bera olmayman, qoidani buzyapsiz aka. Menga otingiz nima edi? Bobur. Tohirjon. Bobur ismim aka. Xo'p, Bahodirjon, men Aka, qiziqchilik qilmang, qoidani buzyapsiz, qanaqa tushunmaydigan odamsiz. iltimos sizdan. Iltimos qilmang, iltimos sizdan. Men qarang, Nodirjon. Nodirjon. Aka, qiziqchilik qilmang, Bobur deyapman ismimni. Taqdir bu, taqdir. Bermaysizmi? Nala? Bering, baxtli qilaman qizingizni. Yo'q dedim. Tushundingmi? Ha, dada, berib yuravering, baribir hech kim olmayapti-ku. Boshimga yostiq qilsam qilaman, lekin men bunga bermayman. Hechkingiz. To'g'ri tushunyapsiz, bu ahvolda. Hurmatli podполковник chaqirtirgan ekansiz. Mas'ul keldingmi? Yana bir ishgan bor ekan. Olib bor jarima maydoniga. Xo'p bo'ladi. Oching syomka qilmay, kim ichibdi, qani ko'raylik. Voy. Sendan boshqa odam yo'qmi? Taqdir! Ichib qo'ydingizmi? Yuring men bilan endi. Mantiq qayda bo'lardi? Yuring chiqar bu yoqqa. Shuppa. Hozir dadajon, ozgina sabr qiling. O'g'il avazini kim? Dadamni srochni operatsiya qilish kerak ekan. Mana bular bo'ladilar. Alo komandir. Takdir bu, takdir. Nima bo'ldi, o'g'ilmi, qizmi? Qizcha. Yaxshi ham o'g'il bolaga tayyorgarlik qilib qo'ymanmiz, qara. Mayli, umri bilan bergan bo'lsin. 2
Ko'k chiqdi, nima bo'ldi? Voy, o'g'il. Qayerdan bilding sen o'g'illigini? Hali qorning chiqqani yo'q. 21-asrda yashayapsiz-ku. Lekin kalendarga qaradik. Satosh aytuvdi-ku, dushanbadan seshanba oqshomiga deb. Voy, qanday. Hozir opa endi shu o'g'ilchamizni sunnat to'yiga aytmoqchi edik. Bo'ldi? Boramiz, gap bo'lishini ko'ramiz. Qachon? Hali tug'ilgani yo'q. Qornida bor lekin o'zingda ko'rsatamiz. Ha, kalendarga qarab, dushanbadan seshanbaga o'tar kechasi o'g'il devdi, o'g'il. O'g'il bo'ldi. Endi biz erta kelganimiz sababi ungacha bironta happy qilib turing demoqchimiz. Bekor o'tirmasin-da. Ha, bekor ko'k jigiliga o'xshagan zo'ridan bo'lsa. Bo'lsa. Tug'ilsa bo'lmasa? Rahmat. Men tayyorgarlik ko'rib turaman. Qatarga yomon tiqqansiz uzoqdan. Aka shu bo'lajak o'g'ilchamizni sizga shogirdlikka bermoqchi edik akajon. Olamiz. Qani farzandinglar? Olib kelinglarmi? Yo'q, hali tug'ilgani yo'q. Hali qornida, o'zida bilyapti-ku o'sha o'g'illigini. Shunaqa tepadi, bir tepadi bor. Mana she'rimga kelib keta qolaman. Tepyaptimi? Qilib qolaman. Oyog'i ham uzun ekan. Sizga o'xshaydi. Oling. Oldin tug'ilsin. Keyin olib kelasiz. Bo'ldi, yozib qo'ying. Abduqodirga ayting, sal padeshka qilaylik, tortsa Manchesterga. Bu bo'ladigan sochlari ham uzun. Ha, uzun sochlar. Nim deb silkalatadi. La onani qornining sochi. Uni oldirib tashlaymiz keyin. Unda sartarosh gaplashib kelaylik. Jo'ra, sani gender tengliging nima chiqdi? Patidi. Ha, gender patring nima chiqdi? Qiz chiqdi bizda. Bizniki o'g'il chiqdi. Qara, endi o'g'ilchamizga borki kelin qidirib yurgandek. Shunga sani qizingni olsak bo'ladimi? Tonisi yo'qmi? Endi bir noto'g'ri tushunma. So'rab, surishtirib ol degan. Suv loyiqa emasmi? Yo'q, to'g'ri bil. Yaxshi. Kelin nima yeyapti? Sifat shirinligidan yesin, sifatli bola tug'iladi. Bu hozir trendda. Buni zero degan chiqqan, shakarsiz. Saxiri borlar ham yesa bo'ladi. Men shunday edi. Kenjo'ra to'plarni men Telegramga tashlab yubor, ko'raylik. Ha, ko'zini rangi qanaqa? Ko'zini rangini ko'rishimiz kerak. Bo'ldi, bu ham xalq. Zayn qilib qo'y qo'y. Onasi yaxshi tug'ib oldingmi, nima bo'ldi? Dard bo'ldi, balo bo'ldi. Bir surpriz qilib chiqmoqchi edim, o'g'il mana deb. Ya, oldindan bilibsizlar, qanday bildinglar? Men unday qilib ataylab yotuvdim men, yashirib. Qanday bildinglar? Ajrashaylik. Quruq tirikmi? Ana sizlar guruchlarni ko'p suv icharkanda biz tezradan qilib o'rganganmiz. Lazerda yeyishgansizlar-da. Biz ham kelib bo'lgan ekanmiz. Guruchdan ayb topmagan ekanmiz. Men xonada. Ajrashaylik. Sen nega turing? Bitta plus qo'shmabsan-da, 18 plus bo'lardi. Ajrashaylik. Nimaga? Duxob kelan yaxshimiz ekan. Olov bermadi, shishmadi. O'zi qancha tuxum solganman men. Biz ham mana shu duxobkada tort pishirganmiz. Po'rsiqday bo'lardi. Bahonada. Ajrashaylik. Jimiji. Shunga Ajrashamiz, ey. nimaga yana? Tandris qiyshiq nonimni kuydiryapti. Bahona bu, tandir yappa yangi, xo'pmi? Ajrashaylik, ey. Ajrashib ketaylik. Nega? Mana mashinangiz bo'lmaydi. Otangiz ishtonini rangini ko'ylagingizga urib yuborgan. Bavi parashogida yo'q. Xomashyosi Germaniyadan olib keltirilgan. Shuni to'g'riga qaynagan suvni solasan, ko'ylaklarni, kiyimlarni shunday uyutib qo'yasan, dog'larni hammasini ketkazadi. Oq kiyimlarni oppoq qiladi, allergiya ham chaqirmaydi. Shunday yuvgin, bo'taloq. Biz bechora o'zi hali kulida yuvar edik. Oppoq bo'lar edi. Bahonada. Onangiz ovozini o'chiradi. Onadan ketma. Onadan ketma. Qanaqa onadan ketyapti? Ovozini o'chiring deb turibsiz. Ona, Xush kelibsizlar mehmonlar. Qani to'rda o'tinglar. Yaxshi keldinglarmi? O'ting. Kelin. Labbay. O'shda o'zim qilaman, sharmanda qilasiz. Ajrashamiz. bugunmi? Bugun payshanbami? Opa, biz osh yegan keldik, shovla qildingizmi? Olov pasib qoldi-da. Qilolmayman deylar ayajon. Sen gurunchini bahona qilyapsan, siz olovni bahona qilyapsizlar. Tan olib qilolmayman deylar bahona qilmasdan.
Ajrashaylik. Bu uyda hamma ajrashadi. Bu uyda hamma ajrashadi. Hayot bu komediya, kim uchun tragediya? Zay, tebinga yo'q beshda. Nima yoqadi senga? Shu rangi ro'ying yoqadi. Shu besprovodnoy endi figurang yoqadi. Keyin shu turmishing yoqadi, endi uying yoqadi. Vnutring yoqadi, ichki uying yoqadi, qalbingdagi uy yoqadi. Pupsik, voy pupsik. Раз, два, три, четыре. Раз, раз. Jırtillashini ona. O, menga qara. Qachon o'ladi bu kimlar? Men ham shuni kutib o'tiraman. Tezroq o'lsa uy qolardi bizga. Toshkentda uyimiz bo'lardi. Bir ish deb olmaysan-da. Mana shuni ber, nasmiyat o'ladi. Aycan dadajon, идите сюда ко мне, иди. Ne kelin behijolat, men raftem уже. Raftem. Dada, tojikcha gapiryapsiz. Ha? Tojikcha gapiryapsiz. Bir пошел уже, пошел. Пупсик мой, ты меня любишь, да? Любишь. Пейте. А это что? Это самогон. Самогон. Пейте, асалчам. Что жились? Bo'ldi. Uy meniki bo'ldi. Pam! Ya. Альтату. Мен актриса bo'laman. Yo'q, hindurlar bo'l. Baba Yaga. O'lmas Kashey. Tualetga ketmayapti. 6 sekund. 1 minut hozir. Qani kir, qani dog', Bavina ol shundoq. Bavina ol shundoq. Mazza qilib vayin ko'rayotganingda reklama qo'yishadi. Hamma joyda shu bavi bo'lib ketdi. Tavba qildi. Пупсик, O, дорогой. пупсик. Это то, те. Мама! Я приехали. Проституты меня. Это кто творог? Мой сынок. Это его дом. Спасибо, mama. What? Sen nima hind kinolarga o'xshab ovqatga kirib kelyapsan? Shuncha ishni men qildim-ku. Ты кто такой? Я твоя папа. Ты третий личный. Подожди. Ты третий личный. Подожди. Это дом мое. Дом мое, ё-моё. Хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Qani kelindi bir ko'raylik qani. Emi o'lang. Muncha chiroyli bo'ling. Parodalida onajon. Aytib qo'ying, kamida 1 yil xizmatimni qiladi. Bir umr xizmatingizni qilaman oyijon. Ana bu men o'xshanadimi nav? Sassiqmikan? Nima? Tap. Ozgina sabr qil. Adina chiqib ketamiz. Shunchalar sabr qilsam bo'ladimi? Yo'q. Mana shuncha sabr qil. Shunchami? Yaxshilab jug'in, ko'pirtirib jug'. Yangacha, men kirsa unga olib kiryapsiz. Hali zamon ko'tarsa-da. Hey. Sabr. Ozgina sabr qilgin. Yana qancha sabr qilay? 275 kun sabr qilgin. Ha, qarindoshlar yaxshimisizlar? Ha, kelinam endi o'zicha ish qilgan kishim bo'lib turibdi mana. Molni sir tiyapti. Yaqati ginomcha. Yaqati. Sabr. Yomon tepdimi? Ne ajadir ne bo'ldi-da? Beting ham katta-da, olib qocha olmagansan-da. Qachon ketamiz? Mana yozda sayohat qilishimiz uchun Rani biraverni qilib tura oldim. Beraverni nima u?
31 dekabrgacha Turkiyaga sayohat qilish uchun 60% chegirmada tura olsang bo'lar ekan. Qayerlarga olib boradi? Istanbul, Antalya, Bodrum, Alaniyaga olsang bo'ladi. O'sha paytda $1000 bo'ladigan turni hozir $400 olsang bo'ladi. Yana pulini borku, bo'lib bersang bo'lar ekan ketguninggacha. Qayerdan oldingiz buni? Ajelux Travel'dan oldim. Yana boshqa kompaniyalardan ham olsang bo'lar ekan. Necha kunga? 8 kunga. Sabr qilish 280 kun, dam olish 8 kunginami? Shukur-ku. Mayli, tez ketaylik, iltimos ketaylik. Ayb qilamiz. Ey! Yozga sayohatga aylanishga paket topsammi? Oldin bizni jo'natasan. Undan keyin bilganimda qol. Mana nima? Kosa. Bu meni sabrimning kosasi. Aytaman. Dardimni onamga o'zim aytaman. Qaytaman. Aytaman. Dunyo yukin qanday men aytaman. Bor ya bermayman. Ber. Bor bermayman. Astag'firullah. Janang qursin. Salom. Nima qilyapti u? O'g'lim, kinolarni ko'radi-ku, bosh qahramonlarning obraziga tushib oladi-da. Bugun kimga tushib olding endi? Kimsan endi? Jumon. Sasyonini qutqargani ketyapman. Jumon bo'ldi. Toshmana qiladi. Shahzoda. Yo'q, onangni abayasini kiygansan, bor onang ko'rmasa o'ldiradi, boriqol. Esingdami? Menga hech kimni chinakamiga sevmagansan deganding. Men rostdan Jumsang tirigatinmi? Bilmayman. Qachon tirildi? Kino-ku bu, ishonaverasan, Yo'q, onangni buni kirdi o'sha obrazga. Qanday kiradi bu birdan obrazga, Men Jonsayman, xotiramni yo'qotganman. Sizlar kimsizlar? Bu qaysi kinoni ko'rdi endi bu? Ombak. Nima bak? Ombak. Ombak, bolam, tush endi pastga, tush. Film qayerda? Topib beraman, ombakim, tush bolajonim, iltimos. Hech bo'lmasa suyagini topib beringlar. Hammasini ham topib beraman, ombak, tush bolam, sharmanda qilma bolam, endi ombak. Ombaklik qilma endi. Qayerdan ovoz kelyapti? Tavba qildim, musur paketi ichidami? Joduga nur kerak. Nur topib beringlar. Joduni ko'rdingmi? Nur. Men baxtiqaro Robinzon Kruzoni taqdir kimsasiz bir orolga. Voy, bolam qani? Ya o'l sharmanda. Bu orolga ketdi, mani Robinsonni ko'rib orolga ketdi bolang. Ay, boring orqasidan qayerdan topamiz? Xavotir olma. Sim kartam mobius-ku, marza 70 tarifi. Kit Security degan xizmati bor. Shunday bolangni qayerda yurganini shunday ko'rsa bo'ladi. Undan tashqari 150 gigabayt internet bergan. Telegram, Instagram, WhatsApp, hamma messenjerlarga kirish mutlaqo tekin. Telefonda gaplashishdan VIP. Hozir topaman. Qarang. Bu ona nima o'rmon ketibdi bu jinni. Men Robinzon Kruzo. Odamlarni ko'rmaganimga 50 yil bo'libdi. Qayerda bo'lganda bo'lam. Menga qara. Nima qilib bo'lsa ham Titanikni ko'rsatma bunga. Tushundingmi? Nimaga? O'zini cho'ktirib o'ldiradi bu jinning. Titanik. Yo, Titanikni ko'rsata olmayman bolam. To'g'ri tushun. Sen bizga keraksa Titanikni ko'rsata olmayman bolam. Bitta ko'raylik. Yo, uni ko'rsata olmayman bolam, o'zingni qo'lga ol. Yo, Titanik dema. Dadasi, paqida o'lib qolsam, boshqasiga uylanasizmi? Yaxshi niyat qil, nima deyapsan? Ota-onangiz majburlab uylantiradi sizni baribir ham. Siz qanday yashayman bu talog'im? Aldobsiz. Qiz bolaga uylanasizmi? Yo o'tirib qolgangami? O'lib olaverchi, keyin anu qilamiz. Nima? O'lmaysan sen, yaxshi niyat qilgin. Men qaydagan suv olib kelay. O'lmaya. Dadasi, men o'lganimdan keyin o'g'limni opamga bering. Nimaga? Sunnat qiladi. Voy, sunnat bo'lgan-ku. Uylantiradi, yaxshi xotin olib beradi. O'gay ona buni qiynaydi, och qoldiradi, ishtonini yuvmaydi. Men o'lgancha o'sha o'gay o'lsa bo'lmasmi, bolam? Normalli xotin toparman unda. Normallisi? Hali siz izlayapsizmi?
Men hali o'lmay turib siz o'zingizga xotinni mosidan qilib Bunga qarash kerak-ku. Men o'lganimdan keyin mana shu tillalarimni opamga olib borib bering. Nimaga? O'gayda qolsin. Opam rohatini ko'rsin. Razmer tushmaydi baribir uni. Opamgami? O'gayga. Siz hali uni razmerini bilasizmi? Hammaniki har xil-ku, tushmaydi-da. Men tinchgina o'lamanmi yo yo'qmi? Mayli. Davlening tushadi. Mayzmas ekan-ku bu. Nima qilyapsan? Bularni olib ketaman. Nariyoqqa parashok nima kerak? O'gay xotiningizga tashlab ketaymi? Bu Bavi parashoklari 100% Germaniya xomashyosi, Qattagina solsangiz ko'pirtirib, oq kiyimlar oq, qora kiyimlar qop-qora qiladi, qizillar qizil, sariqlar sariq qiladi. Dog' qoldirmaydi, o'ziga gard yuqtirmaydi, allergiya chaqirmaydi, chaqirsa ham kelmaydi. Yaltiroq sumkamni olib kelib bering. Qaysini? Ana Xitoydan olib kelganimiz bor-ku, zamogida ashula chiqadigan. Uni ham olib ketasanmi? Hamma narsamni olib ketaman. O'gayga hech narsa qoldirmayman. Doktor ahvoli qanday? Hech narsa qilgan, oddiy gripp bo'lgan-ku bular. Ha, o'lsan. Grippaga o'xshab, vahima qilasan. Men seni bir Astraxandrozmi deb o'ylayman. Men o'lmaymanmi? Sen o'lmaysan. Sen birinchi meni o'ldirasan, keyin o'lasan. Dadasi, onamga telefon qiling. Uyda dokumentini olib notarsga ketyapti. Nomiga rasmiylashtirishga. Yuguring. Ha, onang. Olmakdan falak hayron